Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining farmoyishiga asosan viloyat hamda shahar hududida jamoat tartibini saqlash va og'ir oqibatlarga sabab bo'ladigan yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining oldini olish va harakat xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikni barvaqt oldini olish, jamoat tartibini saqlash va fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida shahar ko'chalari bo'ylab sohaviy xizmat xodimlari bilan hamkorlikda avtopatrul reyd tadbirlari olib borilmoqda. Reyd tadbirlari davomida asosan spirtli ichimlik iste'mol qilib transport vositasini boshqargan, oyna tuslarini ruxsatnomasiz qoraytirib harakatlangan, me'yoriy hujjatlarsiz hamda transport vositalari tekshirilganda hattoki sovuq qurol olib yurgan haydovchilar ham uchradi. Avtopatrul reyd tadbiri davomida 273 ta jami qoidabuzarlik sodir etilgan bo'lib, ulardan 269 tasi qo'pol qoidabuzarlik, 9 ta svetoforning qizil chirog'idan o'tish, 97 ta tegishli hujjatlarsiz harakatlanish, 3 tasi bo'ysunmaslik holatlari, 51 ta ruxsatsiz oynalarni qoraytirish, 4 tasi ovoz so'ndiruvchi moslama o'rnatish, 6 ta davlat raqam belgisini yechib olib harakatlanish, 35 ta transport vositasini noqonuniy qayta jihozlash, 3 ta telefondan foydalanish holatlari, 4 ta sug'urta polisisiz harakatlanish, 1 ta qarama-qarshi harakatlanish, 60 ta qo'pol qoidabuzarliklar sodir etilgan. Shulardan 200 ta transport vositasi jarima maydonchasidan joy olgan. Bu kabi reyd tadbirlarini o'tkazishdan asosiy maqsadimiz turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurashish va fuqarolarning xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Tungi reyd tadbirlari davom etmoqda va ayni vaqtda ushbu Gentra rusumli transport vositasining haydovchisi oyna tuslarini me'yordan ortiq qoraytirib harakatlanganligi ma'lum bo'ldi va ushbu transport vositasi ayni vaqtda jarimalar maydonchasiga keltirildi. Ushbu Equinox Trans avtomashina to'xtatib tekshirilganda haydovchi Mo'yinjonov Davronbek boshqarib kelganligi aniqlandi. Ushbu transport vositasida o'rnatilgan mana bu 3700 davlat raqam belgisi boshqa Spark avtomashinasiga tegishli ekanligi aniqlanib va haydovchining hujjatlari ko'zdan kechirish jarayonida transport vositasining old oynalariga me'yoridan ortiq bo'lgan oynalarni qoraytirganligi aniqlanib, haydovchiga nisbatan 001/166 sonli ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib vaqtinchalik jarima jazosiga qo'yildi. Avtotransport vositasi to'xtatib tekshirganda haydovchilik guvohnomasi va ishonchnomasi transport vositasini boshqarib kelgani aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzilib, transport vositasini vaqtincha jarima maydoniga yuborilmoqda. Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab tungi reyd tadbirlari olib borayotganimiz davomida Damas rusumli transport vositasini to'xtatib tekshirilganda haydovchining hech qanday me'yoriy hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Holat bo'yicha haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi maxsus evakuator yordamida jarima maydonchasiga yuborilmoqda. Ushbu transport vositasini tekshirishda to'xtatib tekshirganimizda haydovchi transport vositasini me'yoriy hujjatlarsiz boshqarib kelganligi aniqlandi. Haydovchiga tekshirishda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini maxsus evakuator yordamida vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtiramiz. Hurmatli haydovchi, nima sababdan transport vositasi me'yoriy hujjatlarsiz boshqarib kelyapsiz? Shoshib haydab chiqdi. Katta bosim chiqdi. Yo'l harakati qoidasini tegishli bandlariga, ya'ni 7-chi bandiga asosan transport vositasini me'yoriy hujjatlarsiz boshqarish transport vositasini jarima maydoniga qo'yishga sabab bo'ladi, bilasizmi? Shuning uchun sizga tegishli ma'lumotni rasmiylashtirdi, transport vositasini vaqtincha jarima maydoniga qo'yamiz. Bundan keyingi holatlarda transport vositasini me'yoriy hujjatlar bilan boshqarishni sizga tavsiya qilamiz. Samarqand shahar talabalar xiyoboni ko'chasida to'xtatilgan ushbu transport vositasi to'xtatib tekshirilganda haydovchi transport vositasini me'yoriy hujjatlarsiz boshqarib kelganligi aniqlandi. Haydovchiga tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini vaqtincha saqlash uchun maxsus evakuator yordamida jarima maydoniga olib boramiz. Nexo rusumli transport vositasining haydovchisi Siddiq Firdavs Faxriddinovich to'xtatib tekshirilganda haydovchi eski namunadagi haydovchilik guvohnomasini yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasiga almashtirmasdan harakatlanib kelganligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga yuborilyapti.
Yengil Malibu avtomashinasi to'xtatganimda haydovchi Buronov Shavkat Shokirovich transport vositasini old yon oynalarini tusini o'zgartirganligi ruxsatnomasini amal qilish muddati o'tganligi aniqlandi va haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksi 126-modda 1-qismi bilan ma'muriy bayonnoma tuzilib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga yuborildi. Muddati o'tishini bilmagan edi. Boshqa bo'lmaydi bunaqa, to'lab qo'yamiz. Alxush ko'chasi harakatlanish kerak, ushbu transport vositasini to'xtatib tekshirganda transport vositasining oldin eshik oynalarini o'z boshunchalik bilan qoraytirib, qora plyonka yopishtirib, tusini o'zgartirib harakatlanib kelganligi aniqlandi. Ushbu haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzib, avtomashinasini jarima maydonchasiga qo'yibmiz. Samarqand shahar Duzaki ko'chasida boshqarib kelayotgan Equinox transport vositasini oldi yon eshik oynalarini maxsus toning apparatida o'lchaganimizda me'yordan ortiq qora plyonka yopishtirib transportni boshqarib kelgani aniqlandi. Ushbu haydovchiga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini jarima maydoniga qo'yamiz. Reyd tadbirlari viloyat bo'ylab davom etadi.